anavi kuni Bahodir aka bilan gaplashdik, Bahodir Choriyev bilan. U demak Trampni qo'llab quvvatlab mana Amerikada traklarga o'sha rasmlarini tushirib aksiyalar o'tkazyapti ekan. Endi siz o'shanga javob qilaman dedingiz, javobingiz qanaqa endi? Birinchidan mani fikrimcha, nafaqat mani fikrim, lekin juda ko'p odamlar вот Amerikada Trampni populist deb biladi. Chunki uni o'sha bayonotlardan tashqari, uni gaplaridan tashqari inglizchada content deydi, anaqasi yo'q. Ya'ni ma'nosi yo'q, mavzusi yo'q uni gaplarida. Birinchidan Tramp o'zi aslida siyosatchi emas. Tramp o'sha biznesdan chiqqan, lekin uni bir xil aytishadiki, mana anaqa juda ham buyuk tadbirkor, anaqa ko'p ishlarni Amerikada ko'p loyihalarni amalga oshirgan, ayniqsa ko'chmas mulk, ya'ni o'sha development realtor sohasida. Lekin o'zi bir uni tegiga ham qarasangiz, oilaviy nimasiga ham kelib chiqishini qarasangiz, o'zi aslida bilmadim o'qiganmisizlar o'qimaganmisizlar, bir 2-3 hafta oldin nima Daily Mailda ham uni bobosi to'g'risida bir maqola chiqqan edi. 19-chi asrlar boshida, 20-chi oxirida, 20-chi asrlarni boshlarida uni bobosi, uni o'zi umuman Tramp oilasi Germaniyadan bu yoqqa emigrant bo'lib kelgan. Bu birinchisi. Tramp o'zi oilasi mana bu hozir ikkinchi, uchinchi darajadagi emigrant, ya'ni uchinchi to'lqindagi emigrantlar oilasidan kelib chiqqan. O'sha bobosi Germaniyadan kelgan, keyin o'sha 20-chi yillar boshlarida, 20-chi asr boshlarida o'sha Amerikani sharq nimasidan, New York taraflaridan g'arbga qarab yurganda o'sha Temurkon tarafligiga borib qilmagan ishi bo'lmagan, o'sha bordellar ham ochgan, ya'ni ayollarni sotgan, o'sha yerdagi ko'mirkonda ishlagan ishchilar uchun taksilardan ham qochgan. Farhod aka, hozirgi Tramp haqida gapiraylik. Mana kuni kecha demak Portlandda bo'lgan o'z tarafdorlarini yig'inida u O'zbekistonni terrorchi davlat sifatida atadi va bu davlat fuqarolarini Amerikaga qo'ymaslik kerak deya bayonot berdi. Nafaqat bu davlat, endi bir qator davlatlarni sanab o'tdi va O'zbekistonni ham shu davlatlar qatorida tilga oldi. Mana shu haqda nima deya olasiz? Mana ko'pchilik o'zbekistonliklar Amerikaga borib green karta bo'yicha ishlayapti, u yerda yashayapti, Amerika iqtisodiga hissasini qo'shayapti va ayni paytda u yoqdagi oilasini ham qo'llab quvvatlayapti. Qo'shilasizmi Trampni gapiga, O'zbekistonliklarni qo'ymaslik kerak degan? Mutlaqo qo'shilmayman, chunki Amerika qilgan ham o'zi immigrantlar. Amerika bu immigrantlar mamlakati. Endi to'g'ri, bir har bir millatdan, har bir davlatdan bir qanaqadir marginal darajada xavfli yoki o'sha qonunga loyiq qonunni ko'rib, qonunni yo'li bilan yashamaydiganlar ham bor, noto'g'ri yo'lga kirib ketganlar ham bor, lekin bularni orqasidan butun mamlakatlarni, butun millatlarni qoralash, millatlar xalqlarni orasiga devor qurish, ya'ni o'sha Meksikani chegarasiga man katta devor quraman degani, bu mutlaqo noto'g'ri. Va hozirgi Amerikada mana qarang, respublikachilar partiyasini ham elitasi, establishment, ya'ni sobiq prezidentlar bittasi ham Amerika Donald Trampni qo'llab quvvatlagani yo'q. Siz respublikachi sifatida uni qo'llab quvvatlamaysizmi yoki demokrat sifatidami? Endi man sizga aytolmayman, demokratmanmi yoki respublikachimanmi, respublikachilarni yoki demokratlarni qo'llab quvvatlamayman deb, lekin man aniq bilamanki, man mutlaqo Donald Trampga qarshiman. Lekin Farhod aka, mana o'z chiqishida Donald Tramp Amerikada terrorchilikni qo'llab quvvatlaganlikda gumonlanib, nafaqat gumonlanib ayblangan o'zbekistonlik Fazliddin Qurbonovni tilga oldi va bir qancha o'zbekistonliklar ham bor, O'zbekistonda hatto Obamani o'ldirmoqchi bo'lgan o'zbekistonlik bor, bir qancha o'zbekistonlik mana terrorchilikda ayblanib qo'lga olindi. Endi mana shu jihatdan qaraydigan bo'lsak, Farhod aka, elakdan o'tkazish ham oson bo'lmayaptida Amerikaga mana shu kelayotganlarni. Endi elakdan o'tkazish albatta oson emas, lekin buni yo'lini oladigan avvalambor o'sha maxsus xizmatlarni o'zini
o'zini nimalari bor, o'zini tadbirlari bor, keyin bundan qolaversa Amerikada qonun ustuvorligi bor, konstitutsiya bor. Bu qonunni chetga surib turib qo'yib butun millatni yoki butun bir mamlakatlarni bu terrorchi mamlakat, bu faqat Amerikaga yomonlik olib keladi deb bitta ikkita yoki bir individual bir qanaqadir misollarda yoki individual shaxslardan iborat bo'lib turib butun millatni qoralash yoki Amerikaga keltirmaslik bu mutlaqo noto'g'ri. Men yana bir narsani aytaman. Qo'shimcha qilib aytaman, bu nafaqat noto'g'ri, balki Donald Tramp bu qotgan bayonotlari Amerikani o'zini milliy xavfsizligiga ancha zaiflik kiritadi deb juda ham ko'p mutaxassislar shunaqa deyishyapti. Mana yaqinda 3-4 kun oldin ham markaziy razvedka xizmatini sobiq direktor Michael Hayden ham ochiq nimasida OPET maqolasida New York Timesda ham aytganki, Donald Tramp hozir qilayotgan safsataligi, hozirgi berayotgan bayonoti va hozirgi shu kompaniyada, prezidentlik kompaniyasida olib borayotgan siyosati Amerikani ancha zaiflik, milliy xavfsizlik tarafidan Amerikani ancha zaiflashtiriladi. Lekin Trampni aytishicha, Obama ma'muriyati ancha zaif va Amerika tarixidagi eng zaif ma'muriyat. Endi bilasizmi, hozir bir biz hozir yashayotgan zamon o'zi bir qanaqadir murakkab, bir qanaqadir bir nima deydi, yengilliklar bilan yangi qanaqadir dunyoda juda ham ko'p, har dunyoning har bir mintaqasida kuniga yangi bir o'zgarishlar bo'lib ketyapti, bir qanaqadir voqealar bo'yapti. U Osiyo mintaqasi deysizmi, Yevropadami, Amerikadami? Endi albatta Amerikadek bir katta kuchli mamlakatni 100% xavfsizligini ushlab turish, bu albatta bu prezidentni eng bir oliy, eng katta mas'uliyat deb bilaman, lekin bu oson emas. Bilasizmi, endi hozirgi bo'layotgan urushlar, mana nima yaqin sharqda bu urushlarni birinchi o'choqlari, bu qolaversa bir 10 yil, 15 yil o'sha birinchi 2000 yillarga borib taqaladi desa ham bo'ladi. Shu 11 sentyabr voqealariga ham bo'lib taqaladi desa bo'ladi. Bular endi mana nima deydi? Obama ma'muriyati qo'lidan kelganicha Amerikani bir oxirgi mana o'sha 8 yil ichida, mana 8 yil prezidentlikda o'tirgan bo'lsa, xavfsizligini qo'lidan kelgancha mana olib borib keldi. Endi oxirgi mana shu 1-2 yilda to'g'ri, mana bu Floridada, Kaliforniyada mana bir katta anaqa bo'ldi, qurbonlik bir voqealar, lekin umuman aytganda ko'plar Obamani tashqi siyosatini ham, ichki siyosatini ham, iqtisodini ham ancha yaxshi, endi a'lo demayman-u, lekin yaxshi darajada baholashadi. Men ham shular qatoriga qo'shilaman. Lekin Farhod aka, mana Amerikani Tramp deymiz, uni Tramp deyishadi yoki shunchalar ahmoq bo'lsa, Tramp nimaga Amerikani, Amerikadagi potensial saylovchilarni qariyb yarmi qo'llab-quvvatlayapti uni? Nimaga shunday? Savolga javob bera olasizmi o'zi? Endi Trampni qo'llab-quvvatlovchi elektoratni bir yaqin bir olib qarasangiz ham, bu asosan o'sha Amerikani Midwest deyiladi, ya'ni o'rta Amerikani o'rta shtatlar, o'rtasida joylashgan shtatlar. Ularni ichida endi asosan nima desa bo'ladi, anu oddiy ishchidan tortib fermerlargacha yoki o'sha Amerikani ichkarisida yashab bir, chunki Amerika bilasizmi, uchtaga bo'linadi. Bu East Coast deyiladi, Midwest deyiladi, keyin West Coast deyiladi. Ya'ni sharqi, o'rta mintaqalar va g'arb mintaqasi. O'sha o'rta mintaqada nima asosan bilasizmi, unaqa bir immigrantlarga ozgina o'rganmagan xalq, o'zini o'sha o'zini bir qanaqadir o'sha ichki dunyosi bilan yashaydigan, eski o'sha traditsiyalar bilan yashaydigan, ular to'g'ri hozir ko'p manba televideniyada bo'layotgan, ya'ni ommaviy axborot vositalarida ko'rayotgan nimalarni ularga juda ham katta ta'sir qiladigan o'sha bir nima desa bo'ladi, ayniqsa respublikachilarni ommaviy axborot vositalarida
islom dunyosi yoki mana tashqaridan oz bo'layotgan jarayonlar bularga bir xavfli ko'rinib ketadi va shu jarayonlarni o'sha oddiy xalqqa noto'g'ri o'shani yetqiztirib o'shani propaganda darajasiga olib chiqib mana bu bizga xavf tug'diradi agar bu mana shunaqa bo'lsa deb buni bir propaganda darajada qo'rqinchli qilib ko'rsatish albatta u nima deydi o'zini ketidan bir katta nima deydi gan narsasini o'shanaqa deb yolg'on odamlarni tilida gapiryapti to'g'rimi odamlarni tilidagini gapiryapti desak bo'ladimi odamlarni tilida gapirib turib uni haqiqatga anaqa qildirish uni haqiqat darajasiga chiqarish bu umuman noto'g'ri endi albatta tabiiy buni ketidan bu gaplarni bu shunaqa safsatalikni bu shunaqa noto'g'ri bayonotlarni ketidan ketib unga ishonadigan albatta ko'p odamlar bor chunki endi Farhod aka hozir mana Tramp desa juda xavotir Tramp deyilganda juda xavotirli gaplar aytilyapti nafaqat bu Amerikani xavf ostiga qo'yadi uni prezident bo'lishi nafaqat Amerikani xavf ostiga qo'yadi butun dunyoni xavf ostiga qo'yadi nima Amerika shunday bir odamni avtoritetiga qarab qolgan davlatmi yoki Amerika sistemasi uni siyosatini balanslay olmaydimi nahotki bir odam kelib butun Amerika siyosatini o'zgartirib yuborsa Amerikada axir check and balance degan sistema bor-ku check and balance sistema bor to'g'ri albatta lekin Amerika shunaqa demokrat davlatki butun o'sha demokratiyani mana yakkol annaqasi mana misoli to'g'ri o'sha primariesda respublikachilarni o'sha birinchi bo'lib o'tgan raundidagi respublikachilardan nomzod chiqarishdi juda ham ko'p kandidatlar qatnashdi lekin o'sha primariesda demokratiyani ham qonunlari shuki eng ko'p ovoz yig'gan eng ko'p o'sha shtatlarda nimani yig'gan delegatlarni yig'gan bu Tramp bo'lib chiqdi и mana endi hozir man o'ylaymanki respublikachilarni o'zini anaqasi bir xatosi chunki bu galgi saylovga ular jiddiy tayyorgarlik ko'rishmadi chunki bo'lmasa kandidatlar orasida mana judayam baquvvat obro'ga e'tiborga ega bo'lgan kandidatlar ham bor edi bular qatorida mana Jeb Bush Ted Cruz mana Texasdan chiqqan senatorlar bor edi mana hammasi nima deydi bu poygadan chiqib ketib oxirida natijada Donald Trump qoldi va o'sha birinchi primarizda qatnashgan birinchi raundda qatnashgan kandidatlarni bittasi ham Chris Christie'dan tashqari New Jersey'ni gubernatoridan tashqari bittasi ham Trump qo'llab quvvatlamadi bundan tashqari bitta ham Amerikaning sobiq prezidentlari bu Bush o'g'il Bush kattasi ham kichkinasi ham respublikachi prezidentlari sobiqlardan bittasi ham qo'llab quvvatlamadi bittasi ham respublikachilarni konvensiyasiga kelmadi bundan tashqari respublikachilarni guruhidan milliy xavfsizlik doiralarida Senat sobiq prezidentlarni maslahatchilari darajasida ishlab kelgan yuqori nufuzli obro'li respublikachilar ham bittasi ham Donald Tramp tarafiga bo'lmadi va bundan tashqari ular bir ochiq xat yozdiki Donald Trampni olib kelayotgan siyosati o'sha berayotgan bayonotlari Amerikani ancha kuchsizlantiradi va Amerikani dushmanlarini oldida Amerikani ancha zaif taraflarini ochib ko'rsatadi xususan Rossiyaga qaratilgan deb shunaqa gaplar ham bo'ldi endi yo'q man o'ylamayman bir odamga qarab qolgan deb birinchidan mani shaxsiy fikrim Donald Trampni bunchalik shanslari katta emas yutib chiqishga mana oxirgi hozirgi anaqalarni pollarni qarasanglar ham Hillari Clintondan Donald Tramp bir 10 punktga qolib kelyapti bundan tashqari prezident bo'lgan saylangan taqdirda ham man yana qaytarib o'tiraman man bunga birinchidan unaqa ko'p ishonmayman prezident bo'lishiga lekin bo'lgan taqdirda ham buni vitse prezidentlik nimasi hamkasbi yoki o'sha nimasi running mate deydi Mike Pence bu Indianani gubernatori bu mana ancha aqlli inson ancha aynan o'sha Pence buni musulmonlarni kiritmaslik haqidagi bayonotini savol ostiga qo'ygandi
birinchidan uni savol ostiga qo'ygan, keyin nafaqat u o'sha bayonotdan, balkim yana ko'p boshqa Tramp gapirgan gaplarini u ancha yumshatib yoki savol ostiga qo'yib o'tib ketgan. Qolaversa o'sha bir ancha bir gap bo'ldi respublikachilarni orasida, u Xizrxon oilasi to'g'risida, demokratlarni konvensiyasida qatnashgan, demokratlarni so'nggi majlisda qatnashgan bir oila chiqdi-yu, o'sha Iroqda o'lgan bir soldat ota onasi chiqib gapirdi. O'shani keyin o'sha gaplar, o'sha oilani chiqishidan keyin ertasi kuni Tramp ularni bir kalaka qilib, ya'ni ayniqsa o'sha o'lgan soldatni onasini ustidan kulganday qilib bir gap qilgan edi. O'shandan keyin ancha yana respublikachilar ko'plari ikkilanib turganlari ham Donald Trampdan yuz o'girdi. O'shani ham Mayk Pens to'g'irlashga harakat qilib, bu avvalambor dedi, bu noto'g'ri, yo'q dedi, bu biza Amerika uchun jonini bergan, hayotini bergan oilani u qahramon deb ko'ramiz, u hech qanaqa bir millatini ham dinini ham bunga hech qanaqa aloqasi yo'q. Ya'ni aytmoqchimanki, Mike Pence ancha o'zini tutib olgan, ancha o'zini bosib olgan, obro' e'tiborga ega bo'lgan, bir necha yil kongressda xizmat qilgan kongressmen bo'lib va so'nggi yillarida shu yilgacha Indiananing gubernatori bo'lib kelgan odam hozir Tramp bilan birga vitse prezidentlikka nomzod qilib chiqarilgan. Ya'ni aytmoqchimanki, boyagi siz gapingizga checks and balances deganingizga, Amerikada to'g'ri o'sha check balance sistemlari juda ham o'rniga qo'yilgan. Bu yerda prezident tanho hamma narsani hal qilmaydi. Albatta, bu yerda kongress bor. Kongress ikkita palatasi bor, senatorlar bor. Shu bilan men o'ylamaymanki, Tramp prezident bo'lgan taqdirda ham u ko'p safsata gaplari, safsata bayonotlarini hayotga keltiradi deb men hech qachon unaqa deb o'ylamayman. Farhod aka, rahmat katta suhbat uchun.